Bizni bugungi tajribamiz turli mevalardan DNKni ajratib olish. Bizning bugungi laboratoriya mashg'ulotimiz turli mevalar hujayrasidan DNKni ajratib olish. Buning uchun bizga kerak bo'ladi banan, suyuq sovun, toza suv, tuz va stakan, qoplag'ich va buyum oynalari, tarozi va havoncha kerak bo'ladi. Buning uchun biz bananni tozalab, mevani olib, hayvonchada maydalab olamiz. Chunki biz aytdik yuqorida DNK oqsillar bilan birgalikda bog'langan bo'ladi. Hujayrani ichida joylashganligi uchun biz buni maydalab olamiz. Bananni maydalab olamiz. Bunga mexanik ta'sir etib maydalash jarayonida hujayrani ichida DNK joylashgan bo'ladi va bularni keyin 2,5 gram tuz o'lchab olamiz. Yarim tuzga 5 gram suyuq sovun solib olamiz. 60 ml suv solib olamiz. Maydalangan bananni ustiga solamiz. Buni aralashtiramiz. Gel tarkibida bo'lgan faol moddalar hujayra membranasidagi lipidlarni eritadi va shu orqali hujayra yadrosi ochilib, DNK ajralib chiqadi. Tarkibiga qo'shilgan tuz esa DNKning manfiy zaryadlarini neytrallaydi va DNKdagi molekulalarni bir-biriga birlashib, mikroskopda aniq ko'rinishini ta'minlaydi. Dokadan filtrlab olamiz buni, suyuq qismini probirkaga solib, ustidan spirt quyamiz. Bunda spirtda DNK bo'laklari erimaydi va aniq yuzaga ko'rinib qoladi. Buyum oynachasini olamiz va ajralib chiqqan DNK bo'lagini shisha tayoqcha yordamida joylashtiramiz. Ustiga bir tomchi suv quyib, ustiga qoplag'ich oynani yopamiz. Buni mikroskop yordamida ko'ramiz. Mikroskopga joylashtiramiz tayyor bo'lgan preparatimizni. DNK molekulasining mikroskop ostida ko'rinishi mana shunday tartibda joylashgan. Mana ko'rib turganimizdek, bugungi laboratoriya darsimizda turli xil mevalardan, ya'ni banandan ajratib olingan DNK molekulasini ko'rib turibsiz. Demak, biologiya faqatgina kitob emas, balki amaliyot va kuzatuv darsi hisoblanadi.